Mana endi o'sha va'daga vafo birinchi bo'lib erkak uchun ziyon bo'lgan, o'sha erkaklikni erkak qilib turadigan, o'sha testosteronni masalan tushirib yuboradigan narsa to'g'risida aytmoqchimiz. Bu hamma yoshda o'sha erkak kishiga 13-mi 14 yoshdan boshlab o'sha to hayotini oxirigacha e'tibor beradigan narsasi bittasi. Bu nima? Masalan testosteronni kamaytiradi. Eng ko'p ta'sir qiladigan narsalardan bittasi tuz bu. Demak, tuz eng katta o'sha testosteronni tushirib beruvchi narsa hisoblanadi. Shuning uchun erkak kishi ovqat yeyotganda tuzli narsani, tuzga boy bo'lgan narsalarni, ya'ni bizanikida ko'proq o'sha tuzlamalarni, har xil unaqa kapchonli narsalarni yoki qurtlarni, boshqalarni yaxshi ko'ramiz. Tuz hech qanaqa testosteron uchun foyda emas. U suvni organizmda boshqa qilsa ushlab qolishga olib keladi. U tuz turib qolgandan ming xil boshqa har xil oqibatlar keladi. Eng birinchi o'sha testosteronni kamayishga sababchi bo'ladigan narsa. Ikkinchi narsa shakar deb aytamiz, o'sha oq shakar, oq tuz deb aytamiz bu narsani. Oq shakar nima qilib beradi? O'sha oq shakar odamdagi eng ko'p o'sha testosteronni kamaytirib beradi, ya'ni qon tarkibida bu insulin moddasini oshirishi va insulin moddasi esa testosteronni o'z vaqtida blok qilishiga, ishlab chiqarishiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladigan narsa hisoblanadi. Keyingi narsa kofein, ya'ni kofeinni yaxshi ko'radiganlar, kofein ichida bor narsani qabul qiladiganlar yoki ya'ni har xil narkotik moddalar qabul qiladiganlar, tonizirishi napitkalarni yaxshi ko'radiganlar, bizda energetikki shirin napitkalarimiz bor, ichida o'sha kofeinga boy bo'lgan narsa, ana o'sha narsani kofeinni qabul qilish bu testosteronni tushirib ketishga olib keladi. Keyingi narsalardan bittasi o'sha xolesterin deb aytamiz. Bu xolesterin ya'ni hayvonot yog'idan kelib chiqadigan xolesterin hisoblanadi. Qattiq yog'larga kiradi. Bir hisobda uni qanaqadir chasti kerak. Qanaqadir chasti u o'sha leptin gormonini oshishiga olib keladi va odam ichida visceral yog'larni ko'payishiga olib keladi. Shuning uchun visceral yog'lar ko'payganini hisobiga odamda o'sha testosteron luteinizirishi gormon blokiratsiya qilib, shuni hisobiga testosteron ishlab chiqarishi kamayib ketib qoladi. Keyin mana masalan bugun ko'p magazinlarda go'sht yeyapmiz, go'shtda arzon bo'lib qolgan, boshqa qilib qolgan ko'payib ketdi. Shu go'shtni ichida gormon rost deymiz, o'sha o'suvchi gormon hisobiga masalan chet ellarda juda ko'p o'sha modifitsirovanniy go'shtlar deb aytamiz, o'sha asosan chetdan keladigan go'shtlarimiz shunga boy hisoblanadi. O'sha gormon rost ichida bor go'shtlarni iste'mol qilish testosteronni tushirib ketishiga olib keladi. Undan keyin mana ozish uchun ko'p joylarda bilasizlar, maslahat beriladi. Soya deb aytiladi, loviyadan qilingan har xil sirlar, loviyali ovqatlar, loviyadan qilingan kolbasalarni yeyish boshqalar mana shu ozish uchun yaxshi deb aytiladi. Shu erkak uchun o'sha masalan soya unaqa yaxshi hisoblanmaydi, chunki o'sha nimani hisobiga, soyani hisobiga testosteronni ishlab chiqarish kamayib ketadi. Keyingi o'sha eng ko'p muammo bo'ladigan narsa oq, demak o'sha oq undan qilingan bizdan nima deydi, drajalar solingan yumshoqqinani pishiriqlar bor, har xil bulochkalar, mana shunaqalar oq nonlar, haligi mazali haligi ichiga qilingan, ya'ni ayniqsa yana uni ichiga haligi shakarlar qo'shilib, haligi shirinliklar qilingan pishiriqlar bo'ladigan bo'lsa undan battar bo'ladi. Demak o'sha oq undan qilingan drojda solingan nonlar hisoblanadi. Undan keyin mana bu gazli shirin napitkalar, masalan Pepsi Cola'lar, Coca-Cola'lar, Fanta'lar, masalan ana bular juda ham testosteronni tushirib yuboruvchi nima qilinadi. Keyin yog'li masalan sutlar, odam ko'pincha o'ylashadi mana sut mahsulotlari dieta mahsuloti deb aytiladi, lekin o'sha agar e'tibor bergan bo'lsangiz magazin kirganda ham o'sha sutlarni protsentlari yozib qo'yiladi, 2%, 1%, 0.5% deb. O'sha yog'i kam sutlarni qabul qilish to'g'riroq bo'ladi. Qanchalik yog'li sut bo'ladigan bo'lsa odamda demak shunchalik o'sha testosteron tushib ketishi kuchli bo'ladi. Keyin aytib o'tish kerak, mana bu ovqatlarga qo'shib masalan bizda ko'p har xil kechuplar, mayonezli yeymiz va shuni ichida mayonez ham juda ko'p nima hisoblanadi, odam uchun ziyon narsa hisoblanadi. U ham testosteronni to'g'ridan to'g'ri kamaytirib yuborgan narsa hisoblanadi. И ichkiliklar, eng yomoni pivo hisoblanadi. Pivo o'sha estrogen hisoblanadi, fitoestrogen, ya'ni o'tdan qilingan estrogen testosteronni dushmani, ayollarni gormoni hisoblanadi. Qanchalik estrogen ko'p bo'ladigan bo'lsa shunchalik testosteronni moddasi kamayib ketaveradigan bo'ladi. Undan keyin nima deydi, anaqa dudlangan narsalar, dudlangan baliq yoki o'sha kolbasalar nimalar juda odam yaxshi ko'rib yeydi, boshqa qildiradi, lekin shu narsani aytib o'tish kerak, testosteronni shu kamaytiradigan hamma moddalar baxtga qarshi juda mazali hisoblanadi va
olga ta'mi zo'r hisoblanadiki, hammamiz o'sha narsalarni yeyishni yaxshi ko'ramiz. Demak, o'sha alkogol ichida pivo, undan keyin qattim o'sha ichkiliklar deb hisoblanadi, viski, aroq yoki o'sha nimalar, konyak, bular hammasi qanchalik gradusi baland bo'ladigan bo'lsa, shunchalik testosteronni pastga tushirib yuboradigan modda hisoblanadi. Mana endi testosteronni agar ziyon pastga tushirib yuboradigan narsalarni gapirgan bo'lsa, endi nima ko'taradi, nima yaxshi qildirib beradi deydigan bo'lsak, birinchi bo'lib baliq. Qanaqa baliq? O'zi mana bizaga nima ma'lumki, eng yaxshi baliqlar o'sha qizil baliq, forel, anchovos deymiz, nimadir losos, sardina deymiz, keyin alixir nima oqsilli krevetkalar bor, ana o'shalar yaxshi bo'ladi. Keyin u baliqdan tashqari, chunki uning ichida yog'i ham bor, bilasizki, uni omega 3 deymiz, ba'zi holatda maxsus baliq moylaridan qilingan dorilarni ham testosteronni oshirishga maslahat beramiz. Albatta, o'sha hali yaxlanmagan, svejiy baliq bo'lsa, o'z nur ustiga olinadi. Endi ular bo'lmaydigan bo'lsa, masalan, o'sha magazinlarda ham ba'zi o'zimizda ham mana hozir osa bo'ladi, yaxlagan o'sha okeandan kelgan baliqlar bor. Endi okean baliqlari eng zo'r baliqlar hisoblanadi. Shundan tayyorlangan ovqatlar o'sha gormonning o'sishiga yaxshi yordam beradi. Nima uchun? Bularda iloji boricha o'shani o'stirish gormoni deymiz, grow gormon ishlatilmagan bo'lishi kerak, ya'ni sun'iy hovuzlarda emas, ko'proq o'sha okeanlarda o'stirilgan bo'lsa hisoblanadi, yaxshi hisoblanadi. Masalan, hozir hovuzlarda ham ko'p yetishtirilyapti, o'sha yerda endi ko'proq gormonlar berilyapti, maxsus, chunki o'tda ko'rimlar yetkazish qiyin-da baliqlarga. Ularda o'shanaqa joy yaxshi ular, lekin iloji boricha o'sha gormon rost ishlatilmagan bo'lsa, undan ham yaxshi bo'ladi. Keyin mana shu fruktalar to'g'risida gapirmoqchiman. Masalan, ko'plar noto'g'ri tushunib qolishadi. Masalan, agarda shirin, masalan, agar fruktalar yeydigan bo'lsa, bu testosteronga ziyon deb, yo bu holatda aytib ketish kerak. Masalan, apelsin, grapefruit, o'rigimiz, nimalar, limon, keyin uzumni ba'zi bir turlari yangi o'sha svejiy qabul qilinganda, masalan, juda yaxshi poliz mahsulotlari ham, yoki o'shaning ichida bolg'ar peritsi yoki pomildori, brokkoli yoki o'sha kapusta, kabachoklar, baqlajonlar, bular ham testosteronni oshirishga yaxshi yordam beradi. Undan tashqari o'sha keyin ana ko'katlar bor-ku o'zimizda, eng yaxshi ko'radigan ko'katlarimiz esa ridiskiya, kinza, ukrop. Undan keyin bizada anaqa bor, ko'proq ishlatadigan hali shpinat deymiz, shpinat, shpinat, keyin uzum, anaqa piyoz juda yaxshi nima qiladi, odamga ta'sir qiladi. Keyin mevalar, masalan, frukto mevalardan nimalar kiradi? Malina, smorodina, olcha, masalan, chun shunga o'xshagan, masalan, shu anaqalar, yagidalar juda ham yaxshi yordam beradi. Undan keyin suxa fruktlar deymi, qurigan o'sha o'zimizda yaxshi ko'p yetiladigan o'rik, olma qoqlari, har xil o'sha fruktalarni nimalari, eng asosiysi nimalar, yong'oq hisoblanadi. Har qanaqa yong'oq, masalan, o'sha grek nimasi yong'og'i yoki kedr va nima yong'oq deymiz, kedr yong'og'i, kishiyu degan nimamiz bor, xandon pistalarimiz bor, bular hammasi juda yaxshi beradi. Eng ichida zo'r hisoblanadigan keyin bodom hisoblanadi. Bodomni danagi o'sha kuniga 20-ta 30-ta dan yeb yuriladigan bo'lsa, nimalar bilan qo'shib, boshqacha yong'oqlar bilan qo'shib, u nimani ko'tarishga juda yaxshi yordam beradi. Keyin kashlar, ertalabki yeydigan kashamiz, masalan, grechkadan qilingan kashamiz bor, har xil nimalardan, ovsyanka deymiz, o'sha ovsyankadan qilingan nimalar, oatmeal deydi, ya'ni nimalar, kepeydan qilingan anaqa kashalar bo'ladigan bo'lsa, testosteronni oshirishga, uning ichida qiyin uglevodlar bo'lganchalik testosteronni oshirishga va muskullarni rivojlantirishga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladigan narsa hisoblanadi. Keyin spetsiya, masalan, bizda ko'p yaxshi ko'ramiz, zira ishlatishi, masalan, uchun keyin achchiq mas garmdorilar, achchiq garmdorilar, keyin kurkuma deymiz, zarchiva, keyin har xil o'sha ovqatga soladigan hamma nimalar, o'sha spetsiyalar testosteronni ko'tarishga juda yaxshi ta'sir qiladigan narsa bo'ladi. Keyin testosteronni oshirib berishga yana
yog'li bor, o'sha o'simlik yog'lari deymiz, olivkaning yog'lari, masalan, yaxshi hisoblanadi, avokado yog'i zo'r hisoblanadi. Avokadoning o'zini yeyish o'zi ham, ki olivkani o'zini yeyish ham ba'zida o'sha agar iloji bo'ladigan bo'lsa, hali yangi hali obrabotka qilinmagan, konserva qilinmagan svej o'sha nimani olivkani o'zi ham juda yaxshi yordam beradi. Uni salatlarga solib yeyish mumkin, avokado bilan birga bu testosteronni ko'tarib berishga juda yaxshi nima hisoblanadi. Keyin mana bu hammamizga ma'lum, yaqin sharqda Xitoyda o'sha jenshen, elektrokokal abzeye degan o'tlarimiz bor. Bular testosteronni ko'tarish uchun to'g'ridan-to'g'ri yaxshi yordam beradigan narsa hisoblanadi. Keyin masalan, ruh moddasini ga boy bo'lgan narsalar bizda masalan, eng yaxshi xurmo hisoblanadi. Keyin qovon urug'i hisoblanadi. Agar o'sha qovon urug'i quritilib, masalan, avtoda quritilgan yoki quruq joyda quritilib yeyiladigan bo'lsa, уже juda yaxshi yordam beradi. Ilgari adenoma prostatalarni davolaydigan, prostatit kasalligini davolaydigan, jinsiy ojizlikni davolaydigan narsalar bo'lmagan paytda biz ko'proq o'sha jenshen, etrekoka, labziya, keyin qovon urug'ini ko'proq berardik. Bular tabiiy davolashga uy sharoitida ko'pincha so'rashadi. Nimalar qabul qilsak bo'ladi deb, mana shu juda yaxshi omil hisoblanadi qilish uchun. Odam agarda o'zidagi testosteronni ko'tarish uchun o'sha to'g'ri ovqatlanadigan bo'lsa va keyin maxsus jismoniy tarbiya deymiz, o'sha kardio mashqlari va kuchli o'sha siloviy nagruzkalar deymiz, zalga borib agar shug'ullanadigan bo'lsa trener bilan birga har kuni bu odamda urug' va nimani potensiyani saqlanishi o'sha 80-90% degandek o'sha uzoq yillarga saqlanib qoladi. Keyingi suhbatlarimizda yana maxsus o'sha qanaqa qilib testosteronni saqlash uchun qomatni o'zini joyiga keltirish va sun'iy testosteron qabul qilish, uni generlarni qabul qilish, proteinlarni qabul qilish, bisalarni qabul qilishda yana bir alohida suhbatlashib o'tamiz. Chunki bu narsalar ham juda zarur narsa, bu to'g'risida ham juda ko'p savollar kelyapti. Faqat bemorlardan ham, doktorlardan ham, keyin trenerlardan ham kelgan, ko'p fitness trenerlardan ham ko'p savol keladi. Bu to'g'risida alohida albatta to'xtab o'tamiz.